Aziz dostlar, Farg'onaga kelgan Kia avtomashinalarni sizlarga taqdim etishga tayyormiz. Videoga osa like bosib, do'stlaringizga podelsak bo'lsang, juda ham xursand bo'lamiz. Assalomu alaykum. Kia avtomashinalarimizni sotuv boshlandi Farg'ona shahrida. Bemalol naqd pulga xarid qilib, bir kunda olib ketishlari mumkin. Yoki avtolizing yoki avtokredit orqali. Avtolizingga hamma Kia avtomashinalarimizga 3% chegirma bor. 20% bilan olib ketishlari mumkin. Yoki bo'lmasam, hamma Kia avtomashinalarimizga naqd pul, avtokredit yoki lizingga xarid qilayotganda 12 million so'm chegirmamiz bor. Videoga osa like bosasizlar va batafsil ma'lumotni video davomida ko'ramiz do'stlar. Videomizni boshladik. So'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, Kia saloniga kelganmiz, birin-ketin ma'lumotini berishga harakat qilamiz. Kecha-kech payt kelgan ushbu Kia avtomashinalarimiz, ya'niki Farg'onada ilk bor ochilgan. Shunaqami opa? Farg'onada o'zi kecha ochildi. Sportka bo'lish boshlangan Jizzax viloyatida mana o'zimizdan kiyalar chiqyapti. Aksiyalarimiz bor. Kiya mashinalarimizni hammasiga xohlaysa avtokredit olishadi, xohlaysa avtolizing, xohlaysa bir kunda aformis qilib naqd pulga olib ketishlari mumkin. 0%ligi ham bor-a? 0%liklari ham bor. Yo'l-yo'lakay tushuntiramiz do'stlar. Birinchi avtomashinamiz Seltos avtomashinasimi? Ha, Solt varianti. Tushunarli. Bu yerlari farsh emas, xudo xolasa. Bo'ldi, gap yo'q. Oldida sensor datchiklarimiz bor ushbu avtomashinada. 1.6 atmosferli motor, 123 ot kuchi. Gap yo'q. 17 dyumlik saka diskamiz ushbu avtomashinada ko'rishlaringiz mumkin. Lekin mashinada kelganda o'tirib ko'rsam do'stlar, o'ta yo'ldi, nima desa bo'ladi? Pasatkasi baland. Ushbu avtomashinamizda 7 bosqichli avtomat korobka ushbu avtomashinamizda porfiriy koja bo'lganda ham o'sha sidin emas, tellatmaydi xudo xolasa. Qani, mana barlarimiz ushbu avtomashinada sidina qizishi va sovishi bor ekan va duxzonlik klimat kontrol. Klimat kontrol, kruiz kontrollari bor funksiyalarimizda, multimediyalari bor rulimizda, rullarimizda elektrousiyetil, monitor zadnji kameramiz bor. O'zbekistonning 100% xaritasi tushirilgan. Yu. Bemalol. Tushunarli va rulimiz ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Tepaga 3 bosqichda. Pastga, tepaga, oldiga, orqaga jildirsak bo'lar ekan do'stlar. Va simsiz zaryadkamiz ham bor ekan ushbu avtomashinamizda. Mana pultlarimiz ko'rishlaringiz mumkin. O'sha stopda hozir hammasi sarhisobga kelyapti. Star stopda mana ko'rishlaringiz mumkin. Bitta yurg'izib ko'raymi? Mana. Yu, ana avto tizimi ishlab ketdi, o'chiramiz. To'rt xil rejimda yuradi. Sport, Eco, Comfort. Yana xullas hozir birin-ketin tushuntirib boraveramiz do'stlar, kelinglar shu yerda. Ha, bunda yo'q ekan adashmasam, bunda narigilarga adashtirib yubordim, uzr do'stlar. Kabeshlarga adashtirib yubordim, sababi o'sha birinchi ularga o'tirganim uchun bunda ham boshqa rejimlari bor deb o'ylagan ekanman do'stlar. Ming bor uzr. Pozitsiyasi bor. Aha. Luks varianti. Buni oddiyroq variantlari ham bor. Ya'ni byudjetlari bor. Bor. Hozir buni narxi 334 million 900 ming so'm. 339 million 900 ming so'm. 334 million 900 ming so'm. Hozir aynan mana shu mashinamizga aksiyamiz 1 soatlik lizingda pullarini to'lab, boshlang'ich to'lovlarni olib ketishlar. Boshlang'ich to'lovi oldiga o'tsak, boshlang'ich to'lovi qancha to'lasak 1 soatda olib ketamiz. Boshlang'ich to'lovlarni 20% to'lab, 3 yilgacha xohlasa maksimum unda olib ketishlari mumkin. Yerda endi 20% necha ming dollarga chegan bo'lsak, bir 5000 ga olib ketamizmi, 6000 ga olib ketamizmi? Kompyuterga kiramiz, ichkariga kiramiz, men hammasini ma'lumotini beraman. Yillik foizi arzonroq, mana 29% da kelyapti. Baland emas yillik foizlarimiz. Endi boshqa bu nimasini boshqa variantlarni bemalol avtokredit yoki avtolizing olishlari mumkin. Va 5%lik ham olish imkoniyati bor. Hozir 5%lik mashinalarimiz Kia variantlarida asosan special variantlariga berilyapti. 60% to'lab, 1 yilga 40%ini umuman foizsiz bo'lib beriladi. Ana do'stlar, 40%ini maydalab berishga 1 yilgami? 1 yilga. Foizsiz. Hech qanaqa foiz qo'shilmaydi. Shunday qolgan 40%ini o'zi bo'lib beriladi. Tushunarli.
Dek, oldinani ham ko'rsak, 1.6 atmosferli motor, ABS sistemamiz bor ushbu avtomashinamizda. Xo'p, zapchasida muammo yo'qmi? Zapchaslarda muammo yo'q. Hamma zapchaslar mana o'zimizda kelyapti. Aha. Servislarimiz endi ochiladimi? O'zimizda bor. Ha, o'zimizda bor, xohlasa. Tushunarli, gap yo'q. Sekingina yopib qo'yamiz. Garantiyalarimiz ham bor. 150 000 km-gacha Kia avtomashinalarimizga garantiyalarimiz bor. Yilga hisoblagan bo'lsak, yilga hisoblaydigan bo'lsak 3 yilga to'g'ri keladi. 3 yilga garantiyasi bor ekan do'stlar. Yo, 150 000 km yo, bo'lmasa 3 yilga garantiyasi bor ekan do'stlar. Navbatdagi avtomashinamiz juda ko'pchilik sevgan avtomashinamiz K5 avtomashinasi. Eng full versiyada ushbu avtomashinamiz. 360 gradusli kamera, oldida sensor datchiklarimiz, slipoy zona ushbu avtomashinamizda. To'g'rirog'i o'zim ham yoqtiraman. Xudo xolasa bizga ham nasib qilsin inshaalloh. Do'stlar, tak diskalarimiz ushbu avtomashinamizda ko'rsak, qani 18-lik zavodskoy diskada. Tushunarli. Gap yo'q. Mana yu samolyot, uchi samolyot. Полностью кожаный салон bo'lgan ham do'stlar. Bu yerlariga ham koj urilgan, bu yerga yoqimlik plastik, yumshoq plastik. Plastik ustidan yana koja urgani. İki xil rejimda sidinalarimiz, axlajdenalarimiz bor ekan do'stlar. Elektronni ruchka qilinmaydi. Mana do'stlar, e'tibor berishlaringiz mumkin, tepa pastga sidinalarimizni regrovka qilish imkoniyati bor ekan va bunda sidinamiz qizishi ham mumkin, sovishi ham mumkin. Ikki xil rejimda ishlaydi va rulimiz ham qiziydi. Avtomatik tarzda, ya'ni laboyimiz ham qiziydi. Bakovoy. Spedallarimiz bor. Xo'p bo'ladi. Bunda 3 xil rejim, 4 xil rejimda yuradi. Sport, Eco, Comfort. Comfort. Bu. Ha, Comfort Plus. Tushunarli. Samolyotda ketdik bo'lmasa deyim. Xo'p, bu yerda ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Simsiz zaryadkamiz bu yerda jihozlangan ushbu avtomashinamizda. Krulka uchun joy. Tak. Mana tepa qismlari. Hozir ochsak bo'lmaydi, sababi bu yerda o'sha panoramasi bilan. Lipsklari bor, sport rejimini ishlatdi. Sport rejimiga ishlatgan lipsklarimiz bor. Tilamki bu yerda shunga nimagadir bilmayman. Gap yo'q. Bagajni ochamiz, oldini ochamiz. Bu 2-likdanmi? Motor abiyomi? 2.5 abiyom, atmosfernimi? 194 ta. A buni ranglari ham bormi, boshqa svetlari? Boshqa ranglarimiz ham bor. Tushunarlik. Qani ochilsin ana do'stlar. Yu, ajdarni motori shetda. ABS sistemamiz, konditsioner bu yerda. Xo'p, gap yo'q. Atmosferli motor ushbu avtomashinamizda. Xo'p. Buni garantiyasi qanaqa? 150 000 km-gacha hammasiga garantiya bor. Ya'ni 3 yil yo'lmasa 150 000 km-ga garantiyamiz bor. Shumkalari qanaqa? 100% shumkami? Shumka qilingan, 360 gradus kamerasi bilan. Tushunarli. Va ko'rishlaringiz mumkin. Sensor datchik aylanmachasiga bor. Ya'ni bu yerda ko'rishlaringiz mumkin do'stlar, tezlikni kontrol qilish tizimimiz ham bor do'stlar. Bu yerda shilib tashasak, panorama tomimiz ham bor. Hammaga nasib qilsin shilish. Gap yo'q. Qog'ozini silash. Gap yo'q. Mana. Oh, dakatga basagan balonlarimiz. Saka diskada ushbu avtomashinamiz. Bu gazda ham yuradimi, deyami? Gaz bo'ladi. Gaz qo'ysa bo'ladi. Na, motor atmosfer. A buni puli qanaqa? Hozir K5 variantimizda 7 xil pozitsiyamiz bor. Bu eng oxirgi GT Line varianti, 495 million so'm narxi. Buni oddiyroq variantlari bor. Eng full web komplektatsiyadagi variantimiz shu 495 millionlik K5 variantimiz. Misol uchun hozir kompyuterga qaramaygan bo'lsak, 20% premierni qanchani atrofida bo'lib qoladi? Taxminan 20% 80 million atrofiga to'g'ri keladi. Qidata 8000, 9000 puli bor odamga. Taxminan aytayapmiz, taxminan kompyuterdan aniq telefon qilsa bilin oladi. Telefon raqamlarimizga bemalol telefon qilsin, avtosalonimizga tashrif buyurishsin, mashinalarni ko'rib xarid qilib o'tkazishlari mumkin. Tushunarli. Navbatdagisi do'stlar, ya'ni budjetli variantda K5-tiki, K5 avtomashinamizning budjetli varianti do'stlar. Ya'ni ushbu avtomashinamiz bir qancha funksiyalarimiz adjenadeni, tomimizdan kelgan bo'lsak, mana do'stlar. Tom qismini ko'rsatsam sizlarga mana lukimiz yo'q, lekin koja salon, sidinalarimiz legrovka bo'ladi. Bu yerda koja
yerimiz plastik, bu yerlarimiz yumshoq, nima san bo'ladi. Bir ajoyib tarzda ishlangan koja avtomashinamiz. Tak. Bu avtomashinamizda bu rulimiz ko'tarilib tushadi va tortiladi. 3 xil rejimda. Chem yengilroq tortilib tushirar ekan do'stlar. Xo'p, bunda faqat sidinamiz qizidi ushbu avtomashinamizda. Xo'p, bu yerda 360 gradlik kameramiz ham bor ekan. Bu yerda funksiyalarimiz bor. Parkovka. Hozir bu variantimiz 6-talik variatorli avtomat, motor obyomlari 2, 150 ta otkichi, atmosferni. Bu 150 ta otkichi. Tushunarli do'stlar. Mana polniy ko'rinishlarini sizlarga ko'rsatsam, mana. Yu, ana. Gap yo'q. Buni motorini ochib ko'rsataymi, nima deysizlar? Oma bir xil, a? Ko'rinishlari bir xil ekan. Mayli, sekin ko'rsatamiz do'stlar. Yuv. Qani, ochilsin sim ana do'stlar. Ikkili gap yo'q, ushbu avtomashinamizda misol yog'ini shetda almashtirsak ham bo'ladimi? Bo'ladi. Xohlagan ustamizni almashtirsak? Hozir biz klientlarimizga maslahat beramiz. O'zimiz tavsiya qilgan joylarda almashtirishdi, chunki garantiya ushab qolinadi. Ha, garantiyadan chiqib ketmaydi. Shunda. Tushunarli. Xo'p, ABS sistemamiz bor ushbu avtomashinamizda, atmosferli motor. Xo'p, deganda yana bir narsa ko'rmoqchi edim. Hyundai bilan Kia sammesni ishlangan, mana meni ko'rishlaringiz mumkin. Do'stlar, tushunarli. Zali zapchasidan muammo yo'q, xudo xolasa. Zapchasidan muammo yo'q. Yuh, ana. Bu avtomashinamiz narxi qancha? 370 million 900 ming. A bu avtomashinamizga primerni 20% to'lagan bo'lsak qana bo'ladi? Taxminan 60 ga yetib-yetmasdan summa to'lanadi. Ya'ni 6000 7000 pul to'lagan odam olib ketaveradi, qolgani oy-moyiga qancha atrofida aylanishi mumkin? Yo, telefon qilamizmi? Telefon qilamiz. Uni kompyuter orqali bemalol grafik asosida hisob-kitob qilamiz, chunki deyarli kiyalarni hozir ko'p variantiga aksiyalar ketyapti. Mana bu Kia mashinalarimizni bemalol bank orqali ham hozir Asia Alliance bankda aksiya e'lon qilingan. Kia avtomashinalariga yillik foizlari arzon. Premierda qancha? Masalan, kiyalarimizni 25% to'lab 1 yilga olinsa 12.5%dan. Yo, ana bo'lsa. Agar 50% to'lab 1 yilga olinsa 6.5%. Ha, 60%ni to'lasak? Agar 50 dan yuqori to'lansa, 6% atrofida tushadi Asia Alliance bankda. Ya'ni mashinani turkumiga qarab turib foizlari aylanaveradi. Aylanaveradi. Tushunarli. Aloqaga chiqaverasizlar do'stlar, biz esa navbatdagi avtomashinamiz. Shuni oldindan ko'rsatay. O'zimga ham yoqqan o'ta deriski ushbu avtomashinamiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Polni ko'rinishlar. Ushbu avtomashinamiz Sarent. Sarent avtomashinamiz. Xo'p. Bunda hop, dvigatel obyomi qanaqa? 2.5 abiyom. Aha. 179 ta otkichi. 179 ta otkichi. Atmosferni 8 tali variatorli avtomat. Hozir rasxod qanaqa deydi shahar ichida qanaqa? Hozir shahar ichida yangiligida 10 ta rasxod qiladi. Apkatkadan chiqqandan keyin tushadi. 7 ta 8 taga tushadi. Yangiligida bari 10 ta rasxod qiladi. Apkatkadan chiqquncha. Bemalol metan, propan qo'shlari mumkin. Ana do'stlar, xohlasa bunda olma, bu mashinani olgan odam metan qo'ymasa kerak-ku, lekin qo'shimcha ma'lumot ustida ma'lumot beryapmiz do'stlar, ko'rishlaringiz mumkin. Natural yog'ochdan ishlangan mashina detalimiz. Xo'p, koja polnisi do'stlar, bu yerlarimiz ham hattoki omavori orqa sidinalariga jinni bo'lib qolinadi. Bora, hozir ichkarilarini ko'rsataman do'stlar. Xo'p, bunda ya'ni tezlikni kontrol qilish tizimimiz ham bor ekan. Ya'niki cruise control. Cruise control. Bu yerda ko'rishlaringiz mumkin. Simsiz zaryadkamiz bor ushbu avtomashinamizda, sidinamiz qizitish va sovutish funksiyalarimiz ham bor. Xo'p, rolimiz qizidi, yana qanaqa funksiyalar bor? Xo'p, lavaboylar ham abagrev. Hozir bu Sarento variantimiz komfort varianti. Sarento da 5 xil pozitsiya bor. Bu Sarentoni 2-chi pozitsiyasi. Bundan keyin yana 3-ta pozitsiyamiz bor. O'rta tabaqadagi mashina bu. O'rtadagi mashina 527 million 900 ming so'm narxi. Bemalol bu variantimiz ham leasing, kredit yoki naqd asosida olib ketishlari mumkin. Boshqa ranglari ham bor. Dvigatelimiz qanaqa deyildi? Dvigatelimiz hozir bunda 2.5. 179 ta otkichi. 179 ta otkichi. 6 talik avtomat.
Kelinglar da shuni yurgizib ko'ramiz. Xo'p, qayerda start stopimiz mana. Mana radioyimiz ishlayapti bu yerda, ovozini pasaytiramiz. Mana. To'g'ri xil rejimda yuryapti do'stlar. Comfort, Eco, Sport, Smart. Smart rejimlari. Bo'ldi, tushunarli. Tak, ovozini ham bitta eshitib ko'raylik. Tushunarli. Bo'ldi. Ana o'chiramiz. Panorama tomimiz. Faqat hozir hozir qog'ozi borligi uchun ochilmaydi sababi do'stlar, yirtilib ketishi mumkin. Hozir 1 minut. Materialning o'zini ochiladi hozir. Kalit o'chirib qo'ygandim. Mana bo'lsa. Va shtorali pardalarimiz bor shu avtomashinada. Hozir ochib yubordi sirasi. Bo'ldi. Gap yo'q. Mana ko'rishlaringiz mumkin, mashinaga ish qilib ketdi lekin mana stakanni yo baklashkani qo'yib qo'ysa ham bo'lar ekan. Shtorali pardalarimiz bunda. Xo'p, bonus koja, bu yerga baklashka uchun joy va e'tibor berishlaringiz mumkin do'stlar, sidinamiz jiladi, oldiga va orqaga jiladi. Mana bu yerdan mana jildirish imkoniyati bor. Hozir oldiga sekin jildirsak ham bo'ladi va bu knopkani bossak mana yengil bitta barmoq bilan xo'sh sidinamiz detski rejimi ochilib, 7-chi o'rindig'imiz ochilyapti do'stlar va e'tibor berishlaringiz mumkin do'stlar. Qani qani mana do'stlar, orqada zadniy vid kameramiz. Hozir bu yerdan bosaman. Hozir mana. Aka qochasiz endi. Ana, o'zi. Mana hech kim tegani yo'q do'stlar. Bu yerdan tortamiz. Qani hozir bitta qo'lda. Ana do'stlar, gap yo'q mana. Buni ham torsak tushadi. Bu yerdan e'tibor berishlaringiz mumkin, detski rejimga konditsionerlarimiz ishlaydi mana. Hozir pult yonida basligi uchun buyruqni bajarmayapti. Pultni o'sha yerga qo'yib qo'ysak, bemalol konditsionerimiz 7-chi o'rindiqqa ham ishlaydi. Va mana damkrat, kluch, boshqa funksiyalarimiz va qo'llanma kitobchamiz ham bor ekan do'stlar. Gap yo'q. Hozir oxirida ana do'stlar. Orqada sensor datchiklarimizni oxirida mashinani bekitib qo'yaveramiz. Qolgan detallarni paraytga qilib qo'yaveramiz. Videodan so'ng. Xo'p, bu avtomashinamiz narxi qancha? 527 million 900 ming so'm narxi ekan do'stlar. Bunga qanaqa aksiyalar bor? Bu avtomashinamizga? Hozir aksiyalarimiz Sorento variantlariga aytganimdek avtokredit 12.5%ga 1 yilga yoki 23.5%ga 4 yilga olishlari mumkin, 25% to'lab yoki 50% to'lab 8.5%dan yoki 50% to'lab 12.5%ga 3 yilgacha olishlari mumkin. Ana do'stlar, bunaqasi hali bo'lmagandi. Xudo xolasa, agar pulim bo'lib qolsa mana o'zim ham olish niyat, xudo xolasa. Aloqaga chiqarasizlar, batafsil ma'lumotni menejerlardan bilsalaring bo'ladi. Kompyuterdan ko'rib to'liq ma'lumot berishadi. Buni ham o'sha 60%ni to'lasak 0% deb olsak bo'ladimi? Yo'q, hozir Kia avtomashinalarimizga 60% to'lab 0%ga faqatgina special variantlarimizga beryapmiz. Ya'ni pozitsiyalariga. Hozir Sorento'ni special variantlari bundan keyingi pozitsiyalar hisoblanadi. Ana o'shalarga bor. K5larda ham speciallarimiz bor. Yana boshqa variantlarimizda special variantlariga beriladi. Lekin bular komfortni bo'lgani uchun komfort variantlarimizga foizsiz aksiyamiz yo'q. Foizli aksiya, lekin foizlari ham baland emas. Eng pasti 8% bo'layaptimi shunda? Agar bank orqali, Asia Alliance Bank orqali olinsa, eng past varianti 1 yilga 50% to'lab olinganda 8.5% bo'lyapti. Agar 20% olgan bo'lsak, 20% to'la. 12.5% to'lanadi, 12.5%. 4% qo'shilib qolyapti shunda. Aloqaga chiqarasizlar do'stlar, to'liq ma'lumot berishga harakat qildik. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelsa qilib yuborasizlar. Ekrandagi nomerlarga telefon qilsalaring, to'liq ma'lumot berishib oladi. Sog' bo'linglar.